Andijonlik 5 nafar farzandning onasi Fotimaxon aya. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Asha yil xullas kalom 18-yili bir 4 marta davolandim. Shuna qildim 2019 ga kelib srochniy operatsiya qilishib olgan. Ozgina yaxshi his qilasiz o'zingizni, keyin yana og'riq boshlandi. Yana og'riq boshlandi. Yemirilishim 3 oy bo'lgan ekan. Shunda umuman harakatlana olmadingiz, Yo'q, yura olmadingiz. harakatlana olmayman. Faqat ishim ham ketgan. Oyog'im umuman qo'rqinchli bo'lib ketgan. Xullas kalom 3 oy to'shakda mixlanib qoldim. Bu yoqqa yonboshlasam ham og'rirdi. Bu yoqqa yonboshlasam ham og'riq. Bo'g'imim mana shu oyog'imda taraqqiyotdan ko'rib o'tirganda mana shu alijot chiqib qoldi. 12 kun, 13 kundan keyin ene bilindim. Unga bilinmagan. Iloga sekin harakatim yaxshilandi. Asa yaxshi tomonga o'zgarib ketdim. Ishonasizmi, bir dona dalini dori ham ichganim yo'q. 100% ga o'zgarib ketdim. Salom do'stlar, biz Andijon viloyatidamiz va bu galgi suhbatdoshimiz andijonlik 5 nafar farzandning onasi Fotimaxon aya. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Suhbatimizga rozilik berib kelganingiz uchun katta rahmat. Rahmat Amirxon. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, siz demak 2017-yilda salomatligingizda biroz holsizliklar kuzatilgan, oyoq og'rig'i boshlangan. 2018-yilda esa u kuchaydi. Nimadan keyin nimadan boshlandi? Nimadanligini bilmadim, shu og'riq bo'lib turib, ashtaqa og'riq qoldiradiganlar ichi beparvo bo'lganman sog'lig'imga. Shu o'g'il qizni uylayman deb 2018-yil anchagina bosolmay qolganman. Ya'ni yonimizdagi sinovanisiga olib chiqishgan farzandlarim nima qilib, rentgen qilishgan, tizzalarim o'zi yiqilgan, tizzamda kuchli yallig'lanish chiqqan. Kuymichimda anaqa yemirilish endi boshlanibdi degan. Davolandim. Davolanish uchun nimalar qildingiz? Ular endi o'sha ukollar, osmokullar qo'yishdi o'zlari. Endi u yerda yaqinligi uchun chiqib davolanib, shunaqa qilib asha yil xullas kalom 18-yili bir 4 marta davolandim. Ashaga kirib, yurib, davolanib, fizioterapiyalar oldim. O'sha doktor nima yozib bersa, shuni qildim-u. O'zgarish bo'lmadimi hech qanaqa? Yo'q, sal qoldi, yana boshlanaveradi. Endi ular ham aytgan, vrach ham sekin astalik bilan yaxshi bo'lib ketasiz degan. Shu davolanishni to'xtatmang degan. Shuna qildim. 2019 ga kelib, o'tim ham og'rir edi, o'timda toshim bor edi. 7 millimetrlik toshim bor edi, birdaniga virus berib, anaqa turbaga tiqilib qolgan ekan, srochniy operatsiya qilishib olgan, o'timi og'irgan. Operatsiyadan rosa yaxshi chiqqanman. Uyga kelib 10 kun uyda ham rosa yaxshi yotdim. Keyin u doktor jicha yurishni boshlang deganda, bir 10 kundan keyin bir hech qancha jicha yurganimda nima umuman shunaqa og'riq kuchaygan mana shu oyog'imda, mana shu kuymichimda. Qaytolmay ham qolganman, og'riqqa chidolmay dod deganman turgan yerimda. Shifokorlar nima deyishdi? Olib kelib yotqizishdi, operatsiya qilgan shifokorga telefon qilib yetib kelgan, ko'rib shu endi oyog'ingiz og'rig'i qo'zg'aldimikin, o'zi operatsiyada aytganman, bir yeringiz nima emasmi, to'g'ri shu oyog'im og'rib turadi xolos deganman. Dalilim ham bor edi. Shu holatda endi ular kelib banisaga yana degan, men unamaganman, kelib uyda o'zlari 10 kun davolagan. Yana ular ham osmokullar bilan, ashtaqa ukol, ashtaqalar bilan davolagan. Shunda 4 martalab davolandingiz. Ozgina yaxshi his qilasiz o'zingizni, keyin yana og'riq boshlandi. Yana og'riq boshlandi. Keyin ular ham 10 kun davolatdi. Endi oshiqcha ukollar kerak emas, endi to'xtab turaylik, jicha dam olib, keyin o'zgaradi dedi. Yo'q, endi nima bo'lmadi. Uning ichida rentgen qilish kerak yana deyildi. Iloji yo'q, meni turishimni, hali banisa yaqin, farzandlarim banisadan naslga olib chiqishib, naslga solib, olib kirib rentgen qilishgan. Haligi nimam, yemirilishim 3 oy bo'lgan ekan. Yemirilishim shu birinchi bir balo deb chiqdi. Birinchi darajali. Shundan jicha o'tib ham qolibdi dedi. Ana deyishdi endi. Shunda umuman harakatlana olmadingiz, yura olmadingiz. Harakatlana olmayman. Faqat ishim ham ketgan. Oyog'im umuman qo'rqinchli bo'lib ketgan. Keyin mana shu licheniyalarni oldim dedim, ular bo'lmasa yana yozish berdi, yana oldim uyda. Xullas kalom 3 oy to'shakda mixlanib qoldim men. Turolmay qolganman. Shundan keyin yana o'zimni haligi tushkunlikka tushib, anaqa holatda bo'lib qoldim. Yana xo'jayinim ashlarga rahmat, madad berish. Endi bugungi holatga kelishingizga, mana suhbatimizga o'zingiz keldingiz, bemalol yurib,
Bu holatga qanaqa qilib erishdingiz? Mana endi Amirxon undan keyin yana больницада yotib, sal yurishni boshladim. Xususiylarda ko'proq yotdim. Sal endi boshladim. Jinday yurishni boshlaganimdan keyin koronavirus boshlandimi? Koronavirus bo'lib qoldim tag'i. O'pkamda Yana ham kuchaytirgandir. 37% o'pkam zararlanib, yana yotib qoldim. Shu holatlarda endi bir yo'l oyog'imni bukolmay ham qoldim. Umuman nima bo'lmay qoldim. Bir yerga borsam ham buni yetalashib, bir yerlarga chiqolmay ham qoldim o'zi. Shu o'zim hojatimga ham shu bittasi yetalab olib chiqib, shu holatda bo'lib qoldim. Yo'q, keyin bir yerlarga qo'shila olmay qoldim. Oxiri afsalam sovudi davolanishdan, ukollardan zerikdim. Juda ukoldan zerikdim. Qildirmadim 22-yili yo sentyabr yo oktyabrda televizor ko'rib o'tirdim, yo ruxsor yo taraqqiyotdan ko'rib o'tirganimda mana shu Alijon chiqib qoldi. Qandaydir ichki ovozim ashuni gapiruvdi, mashinada yaxshi bo'lib ketasan. Men ichimda shunaqa holatda bo'ldim-da o'zim. Meni nomerini yozib oldim tag'in. Ash zahotiyoq telefon qilishdi. Zakaz qilib olib kelishib berdi, ichdim. 5 kundan keyin kim olib berdi shunda? Tushunmay qoldim. O'g'lilarim olib berdi. O'g'illaringiz olib berdimi? Ha, yaxshi. O'g'lilarim olib beradi, ishlamasam. Keyin boshimda shunaqa qattiq og'riq bo'ldi. Birini qo'rqdim, to'xtataymikin dedim. Keyin yo'q, Allohga tavakkal dedim. Allohga tavakkal qilib ichdim. Boshda shunda qo'zg'atdimi sizni? Ha, qo'zg'adi. Shu boshim bo'ldi. Boshim shunaqa qattiq og'riq, keyin sekin og'riq yo'qoldi. 1 soatcha shunaqa og'riq bo'ldi. Chidadim, dori ham ichmadim. Ular agar og'risa, og'rib qoldi, kuchli og'riq bo'lsa, og'rib qoldiradigan dori iching dedi. Ichmadim, sabr qilaman dedim. O'tib ketdi. O'tgandan keyin boshimdan chumali o'milagandek rosa boshim shunaqa bo'ldi 3-4 kun. Keyin tarqadi. Shu ayollarimga bir 12 kun, 13 kundan keyin ene bilindi. Unga bilinmagan ayog'im. Namoz o'qimasdim, bukilib, ustolda o'qir edim. Yig'lar edim Allohga, namozimga egib qo'ygin deb. Allohga shukur, sekin harakatim yaxshilandi. Yurishim ham yaxshilandi. Birovlarga qo'shila olmadim. Rosa yaxshi tomonga o'zgarib ketdim. Hozirga kelib mana bitta ham og'rig'i yo'q icherimda. Hattoki davlinam, ishonasizmi, bir dona davlina dori ham ichganim yo'q. Bu yoqqa yonboshlasam ham og'rir edi. Bu yoqqa yonboshlasam ham og'riq, bo'g'imim mana shu oyog'imda jonim orom olmasdi. Uyqularim ham yaxshi bo'lib qoldi. Og'rig'im ham yo'qoldi. 100% ga o'zgarib ketdim. Yaqinlarim ham tavsiya qildim. Yaqinlarim ham ko'rib, farzandlarim ayniqsa rosa xursand, xo'jayinim ham yaxshi bo'lib qolganimga kimga bo'lsa tavsiya qilaman. Ichinglar, mana menda o'zgarish bor. Ichganlardan ba'zilari menga qo'ng'iroq qilib, mana siz tavsiya qilgan edingiz. Og'riyapti endi. Ichganimdan beri mana 2 kundan beri ichyapman, og'rityapti. Battar og'riyapti. Operatsiya qilaman endi. Menga fikrga borishyapti. Menda ham og'riq o'tgan, lekin sabr qildim. Og'riq o'tdi. Boshida qo'zg'atadi. Og'riq o'tdi. Shunaqa oyog'im shu oldin qanday holatda dod deb og'riq bo'lgan bo'lsa, shunday og'ridi. Hamma yo'g'im bir qator shunaqa og'riq o'tdi. Lekin bir dona tabletka ham ichmadim, sabr qildim. Mana bugun salomatligingizda o'zgarishlar bo'ldi. Sizga o'sha kuchli tashxis qo'ygan shifokorlar bilan ham suhbatlashdingizmi shu masalada yana? Yo'q, suhbatlashmadim. Bu savolni berayotganimiz sababi ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'ramiz, ayrim shifokorlarimiz biologik faol qo'shimchalarni tan olishmaydi. Bu foydasi yo'q. Bu shunchaki bat, bu qo'shimcha, bu dori emas. Bundan tuzalib qolmaysan, o'zingga kelib qolmaysan deyshadi. Ularga nima degan bo'lardingiz? Endi bu Allohdan, endi hamma ixlos bilan ichib, endi mana shu doktorlar dorisini ham rahmat, shu doktorlarga ham juda katta foydasi tekkan, tegyapti xalqimizga. Vaqtinchalik birdaniga tuzalib ketmaydi. Mana bir qator lecheni olsangiz, birdaniga yaxshi bo'lib ketmaysiz. Mana aytyapman, mana 19 asosiy kasalim men 19 dan boshlangan. Operatsiyadan keyin shu holatga tushganman. Ular ham mana vaqtinchalikka nima bo'ldi, sekin astalik bilan bo'lasiz degan. Ularga birdaniga nima bo'lmadi-yu. Ana shuning uchun endi doktorlarga. Siz qancha vaqt ichdingiz nutvani? 3 oy ichdim. 3 oy ichdingiz. 3 oy to'liq. Hozir yana ichyapsizmi yoki to'xtatdingizmi? To'xtatdim. O'zi menga 3 oy iching degan. 3 oy ichdim. Hozir demak bemalol yaxshisiz. Ha, hozir rosa zo'rman, yaxshiman. Mana to'xtatganimga ham 1 hafta bo'lib qoldi. Umuman hech narsa birini bezovta ham qilmaydi. Qayerga bo'lsa boraman.
qarindosh urug'lar to'y turkurlarga ham aralasha olmasdim, xursand, hamma boraman, hamma xursand. Meni orqamdan shuncha bemorlar ham ichinglar deyman, tavsiya qilaman. Endi mayli shifota, endi qayerdan bo'lsa ham shifo. Avvalom shifo berguvchi Alloh, sababchi bular. Shuni chiqargan. Mana dugonalarga, har kimga tavsiya qilyapman dedingiz. Bitta sizga foyda bo'ldimi yoki boshqalarga ham foyda bo'ldimi? Men o'zimni sinimdan nima qildim? O'zimni sinimim ham olib ishdi. U sinimda ham shunaqa oyog'i bozorga chiqar edi. Oyog'ida shunaqa kuchli og'riqlar, shunaqa bor edi. Foyda berdi sinimga ham. Rahmat opa aytganingiz uchun. Bir qator, o'zi ham ancha u sinim ham shunaqa men aytdim, u ko'zga tavsiya qilyapti ham o'zidan so'rayin dedim. Bir qator qo'zg'aydi, hamma yo'g'ingizni og'ritadi bir qator. Agar chidolmasangiz dori iching dedim men, lekin ichmadim, sabr qildim dedim. Dori aralashtirmay mana shuni o'zi bilan yashay dedim. Bu bilasiz-a sostavida nima borligini? Bilganim uchun, giyohlardan tayyorlanganim uchun, bilganim uchun o'zi giyohlarni ichib turar edim oldin. Chiroyli. Bilasizmi, mana shu suhbatimizni hali YouTube ga joylanadi, ijtimoiy tarmoqlarga ham joylanadi. U yerda izoh yozish mumkin. Mana shu suhbatga fikr yozsa bo'ladi. Fikrlarning orasida Nutvaga rahmat, meni sog'lig'imda o'zgarish bo'ldi, Alijon tabibga rahmat deb yozishadi. Ular orasida bitta qanaqadir negativchi degan tushuncha bor. Negativga izoh beradiganlar ham bo'ladi. Ha, bu opaga bir ikisini berishgan. Bu opa kelib Amirxonga suhbat beryapti. O'zi sotib olingan deb kommentariy yozadiganlar ham chiqishi mumkin. Televizorda shu nomerini yozib turib telefon qildim, eshitdim. Allohga shukr, avvalambor Allohga tavakkal qilib, meni qalbimga Alloh solganmi, mana shu men uchun chiqaribdi, mana shu dorini dedim. Men uchun chiqaribdi, mana shu dorini deb Allohga hamd aytdim, shuni chiqargan insonga duo qilib. Gap bo'lishi mumkin emas. Fotimaxon opa, ochig'i juda ham xursand bo'ldim. Samimiyligingizdan, mana shu demak boshingizdan o'tkazganlarni eshitib va qolaversa bugun salomatligingizda katta o'zgarishlar bo'lganini ko'rib o'zgarish bor menda. Va mendan ko'proq farzandlaringiz siz uchun xursandligini ham sezdim. Hammasi xursand. Qarindosh urug'larim, o'zimni jigarlarim, hamma qo'shnilarim ham ichi og'rir edi. Endi biroz ko'zga ko'ringan marta haligi ichi og'risa meni g'alati bo'lasdim. Ko'z tegsami? Qanaqa ichi og'risa? Manaqa voy endi shunaqa bo'lib qoldingizmi, yurolmay qoldingizmi derdi, kirishar edi qo'shnilar ko'rgani, rahmi kelib. Shundan hali o'zim rosa anaqa bo'lasdim, tushkunlikka tushib, keraksiz bo'lib qoldim shekilli desdim. Rahmat farzandlarimga, xo'jayinimga rahmat. To'xtatishmadi meni davolatishga, rahmat. Mana shu hammadan minnatdorman. Gap bo'lishi mumkin emas. Har doim sog'lig'ingiz mana shunaqa mustahkam bo'lib, farzandlaringiz rohatini ko'rishingizni tilab qolaman. Qimmatli vaqtingizni ayamay suhbatimizga rozi bo'lganingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Rahmat. Tanjaninglar sog' bo'lsin, rahmat. Ishinglar ilgari bo'lsin, omadinglarni bersin.